Atoqli shoir, nosir, adabiyotshunos olim Asqat Muxtor 1920 yil 23-dekabrida Farg'ona viloyatida dunyoga keladi. Adib 11 yoshida otasidan yetim qoladi va bolalar uyida tarbiyalanadi. Shundan so'ng maktabda tugatgach, adib O'zbekiston Davlat universiteti, hozirgi O'zbekiston Milliy universitetiga 1918 yilda talabalikka qabul qilinadi. O'qishni tamomlagach, adib Andijon viloyatiga borib, Pedagogika universitetida O'zbek adabiyoti kafedrasi mudiri lavozimida faoliyat yurita boshlaydi. Adibning Toshkentga ko'chib kelish jarayoni adib ijodida yangi bir sahifa ochdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki adib Toshkentga ko'chib kelgandan so'ng Yosh Leylinchi, Qizil O'zbekiston gazetalarida bosh muharrir lavozimlarida ishlaydi. Shundan so'ng 1960-65 yillarda Sharq yulduzi jurnalining bosh muharriri, 1957 yildan boshlab esa O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida kotib lavozimlarida faoliyat ko'rsatadi. Asqat Muxtor O'zbekiston adabiyoti va san'ati nomli haftalik gazetalarda ham muharrirlik qiladi. Adibning 1935-38 yillar oralig'ida Tilak, Tonyada, Totli damlar, Zingari ilk she'r to'plamlari dunyo yuzini ko'radi. Va adib she'riyatga qalbga qanot, dardga davo beruvchi sifatida ta'rif beradi. Shundan so'ng 1941-45 yillar orasida Ikkinchi jahon urushi boshlanganligi munosabati bilan Asqat Muxtor ham barcha o'zbek adiblari singari fashizmga qarshi kurashga ketayotgan jangchilarni to'lqinlantirish maqsadida G'alaba ishonchi, jangchining bayram kechasi, tug'ishganlar qaytdi, sog'inish kabi bir nechta she'riy asarlarni yaratadi va ularni jangchilarni fashizmga qarshi kurashda qandaydir bir to'g'ri ma'noda ruhlantirishga o'z hissasini qo'shadi. Demak, Asqat Muxtor vatanparvarlik, yurtdagi tabiiy boyliklarni asrash kabi sohalarga ham jiddiy e'tibor beradi va unga oid bir nechta she'riy asarlar yaratishga muvaffaq bo'ladi. Masalan, ulardan ba'zi birlari Po'lat quyuvchi, Hamshaharlarim, Rahmat mehribonim, Chin yurakdan kabi she'riy kitoblari shular jumlasidandir. Asqat Muxtorning Mardlik cho'qqisi, Yaxshilikka yaxshilik, Samandar kabi pyesalari ham dunyo yuzini ko'rgan. Yozuvchining Daryolar tutashgan joyda, Qoraqalpoq qissasi, Buxoroning jin ko'chalari nomli qissalari mavjud. Opa-singillar, Tug'ilish, Davr mening taqdirimda, Chinor, Amo kabi romanlari o'zbek adabiyotida qaysidir ma'noda o'z o'quvchilarini topgan va o'z o'rniga ega bo'lgan romanlardan deb hisoblanadi. Chin yurakdan she'riy kitobi, Hayotga chaqiriq, Dunyo bolalari kabi hikoyalar to'plami o'zbek adabiyotshunoslikda bolalar adabiyotini qaysidir ma'noda ta'qib etgan asarlar sirasiga kiritiladi. Shoirning 99 miniatyura, Karvon qo'ng'irog'i nomli she'riy kitoblari 60-70 yillar she'riyatida o'z o'rnini topgan va o'sha davr she'riyatini qaysidir ma'noda asl yetakchi she'riy to'plamlardan biri bo'lgan desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Asqat Muxtor ijodida tarjimonchilik ham o'z o'rniga ega. Boshqa adabiyot figuralariga qaraganda Asqat Muxtorda tarjima sohasida qilgan ishlari o'ta salmoqlidir va shuni hisobga olgan holda adib Sofokl, Tagor, Pushkin, Lermontov, Maykovskiy, Maksim Gorkiy, Shevchenko, Blok, Korneychuk asarlarini o'zbek tiliga tarjima qiladi va qaysidir ma'noda o'zbek kitobxonini jahon adabiyotining eng sara asarlari bilan ham ta'minlashga o'z hissasini qo'shadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Asqat Muxtorning ijodda, nasrda, she'riyatda qilgan xizmatlarini hisobga olgan holda adibga 1972 yilda Hamza nomidagi davlat mukofoti, shundan so'ng esa 1980 yilda O'zbekiston xalq yozuvchisi degan unvon beriladi. Adib 1995 yilda, ya'ni vafotidan 2 yil oldin, Do'stlik ordeni bilan taqdirlanadi. Adib haqida filologiya fanlari doktori professor Abdug'ofur Rasulov o'zlarining betakror o'zlik nomli risolalarida intellektual siymo deb nomlagan maqola nashr ettiradilar va bu maqolada Asqat Muxtor shaxsiga qandaydir ma'noda chizgilarni bayon etadilar. Masalan, Asqat Muxtor shaxsi, ya'ni u pedagogika universitetini bitirdi, lekin pedagog bo'lib ishlamadi degan ta'riflar beradilar va u qaysidir ma'noda she'riyatni, nasrni
yo'lini tanladi va o'z ichidagi ichki tuyg'ularini, ichki fikrlarini shu orqali o'quvchiga yetkazmoqchi bo'ldi degan fikrlarni ilgari suradilar. Shuningdek, 20-asrning 60-yillarida yaratilgan dissertatsiyalarni Asqat Muxtor ijodisiz tasavvur qilib bo'lmasdi. Ya'niki, o'sha davrda yoqlangan dissertatsiyalar borki, hech qaysi Asqat Muxtor ishini chetlab o'tmagan degan fikrlarni ham bayon etadilar. Qarangki, o'zbek adabiyotida 50-60-yillarda bolalar adabiyotiga juda katta urg'u beriladi va o'sha paytda Pirimqul Qodirov, Nadar Dumbadze, Chingiz Aytmatov, Odil Yoqubovlar bolalar adabiyotiga oid bir nechta asarlari, hikoyalari, she'rlari, romanlari bilan bolalar adabiyotining eng ko'zga ko'ringan vakillari sifatida dunyoga kelishadi. Ularni xalq taniy boshlaydi. Shunda Asqat Muxtor tug'ilish romanini yaratadi va qaysidir ma'noda mazkur adiblar orasida bolalar adabiyotini targ'ibotchisi sifatida dastlabki o'rinlarga chiqib oladi. 70-yillarda zamon va inson taqdiri orasidagi kurashlar va insonni uni anglashga bo'lgan qiziqishi juda ham adabiyotshunoslikda katta o'rin tutadi. Bu adibning Davr mening taqdirimda chinor kabi romanlari ham qandaydir ma'noda mashhur yo'nalishlarni ichiga chuqurroq kirish va uni kitobxonga anglatish maqsadida yoziladi. Shundan so'ng 80-yillarda makallar aro izlanish, ya'ni inson bu dunyoga, bu hayotga kelishining sababi, izlanishlar borasida juda ham chuqur izlanishlar, ya'ni kitobxonlar o'quvchilar orasida shu narsa yuzaga keladi va adibning ijod mahsuli sifatida yuzaga kelgan Buxoroning jin ko'chalari qissasi ham qaysidir ma'noda mazkur kitobxonning mazkur savollariga javob tariqasida yaratilgan asarlardan biri sifatida dunyoga keladi. Shundan so'ng jar yoqasidagi chaqmoq, portret, bo'linishga qarshi tush kabi asarlari, ya'ni she'rlari dunyo yuzini ko'radi va qaysidir ma'noda bu she'r bu she'riyatning bu qismlarini, bo'laklarini biz insonni falsafiylik bilan bog'liq, inson o'ylarini, fikrlarini falsafiylik bilan bog'lashi bilan izohlasak bo'ladi. Ya'ni bu ruhdagi she'rlar falsafiy yo'nalishda adibning qilgan ijod samaralari deya sanaladi. Asqat Muxtorning hikoyachilik sohasidagi qilgan ijodiga to'xtaladigan bo'lsak, uning Chodir xayol hikoyasini chetlab o'tishning ilojisi yo'q jamoamda. Chunki Chodir xayol hikoyasida qahramon ijodkor o'z qahramonlarini raqamlar bilan ifodalaydi. Masalan, 1-chi, 2-chi, 3-chi kabi 7-chi raqam bilan bog'langan 7-ta qahramon bu hikoyaning asosiy personajlari, xarakterlari sanaladi. Va bu hikoya fikrsizligi bilan, ya'ni o'sha mazkur 7 ta qahramonning fikrsizligi bilan o'quvchini fikrlashga undash tariqasida yaratilgan bir hikoyadir. Adib bu yaratgan, o'z yaratgan qahramonlaridan shunchalik darajada tushkunlikka tushadiki, hattoki ularni nomlashga ham jazm qilmaydi. Ya'ni fikrsiz, ongsiz insonga nomning o'zi kerak emas degan bir fikrni asarga singdirmoqchi bo'ladi. Yana keyingi navbatdagi hikoyalardan biri, masalan, jinni hikoyasiga to'xtaladigan bo'lsak, jinni hikoyasining qahramoni bu Halim domla. Ular bir necha yillik faoliyatlari davomida, pedagoglik faoliyatlari davomida o'quvchilarni o'qitgan, ularga ilm bergan va qarangki, 30-35 yillik faoliyatlaridan so'ng ular bir kasallikka duchor bo'ladilar. Kasallikki, xalq orasida, ommada yo'qolib ketayotgan so'zlarni ezgu bir muqova deb nom ostida bir kitob qilib yig'ishga jazm qiladilar va qahramonning mazkur holati o'sha davrda boylikka rujuk qo'ygan yoki bir ko'chada faqatgina o'zini qornini to'ydirish, bugungi kunini o'tkazishga mukestan ketgan odamlar orasida kulguga aylanadi. Ya'niki, ular boylikni orqasidan quvib yurgan bir paytda mazkur ijodkor so'z yig'ish, ya'ni yo'qolib ketayotgan so'zlarni
narsani bitta kitob qilish dardiga mubtalo bo'ladi. Shuning uchun ham xalq orasida u jinni degan nomga loyiq deb topiladi. Adibning navbatdagi hikoyasi, ya'ni 1988-yilda dunyoning yuzini ko'rgan Chodir xayol hikoyasi va Chodir xayol turkumiga kirgan hikoyalarga bir nazar tashlaydigan bo'lsak, unda insonga qulluq qiladurman degan bu hikoyaga ko'zimiz tushishi tabiiy holat. Bunda bir darvesh bilan o'sha payt, ya'ni 60-yillarda sohibqiron shaxsini yoritishning o'zi bir mushkul bir paytlarda adibning sohibqiron mavzusiga qo'l urganligiga guvoh bo'lamiz. Va insonga qulluq qiladurman nomli hikoya to'g'risidagi ta'rif Xurshid Davronning Ijod ko'ngil munavvarligi nomli risolalarida Asqat Muxtor shaxsiga bag'ishlangan maqolalarda shu tarzda eslaydilar. Demak, o'sha paytda Dormonda ijod qilib yurgan paytlarida Sadulla Ahmad deb nomlangan Sadulla Ahmad bilan birga Asqat Muxtorni yo'qlashga qaror qilishadi. Va shunda Asqat Muxtorni hovlilariga yo'qlab borganlarida, demak, uni ayollari Ro'zapaga duch kelishadi. Ro'zapa esa Asqat Muxtorni chaqirib yuborish jarayonida ular Sadulla Ahmad, Xurshid Do'stmuhammad va Asqat Muxtor o'tirib, bir qancha ijodkorlar haqida ancha suhbat qilishadi. Va o'shanda adib insonga qulluq qiladurman nomli to'plami nashriyotga berilgani va aslida insonga qulluq qiladurman emas, insonga qullik qiladurman deb nomlanganini, nima uchundir nashriyotda uni nomini o'zgartirishgani haqidagi fikrlarni adibning o'z og'zidan eshitganligini bu risolada yozadilar. Va shundan so'ng Asqat Muxtor insult kasalligiga duchor bo'lganlarini va o'qidim, bu kasallik bilan 4 yildan ortiq yashab bo'lmas ekan, mana anchasini yashab qo'ydim ham umrimni degan ma'noda gapirganlarida Xurshid Do'stmuhammad, demak, bu suhbat 1995-yilning 14-iyun kuni bo'lgan edi. Shundan keyin ham ijodkor 5 yildan ortiq bu dard bilan yashadilar. Ya'ni Asqat Muxtor shaxsi qaysidir ma'noda bu dardni ham yengdi degan fikrlarni bayon etadilar. Vadi 1997-yilning 27-aprelida vafot etadi. Hozir Xurshid, demak, Xurshid Do'stmuhammad esdaliklaridan so'ng qaysidir ma'noda Asqat Muxtor shaxsini she'riyatiga to'xtalishni joiz deb bildik. Zero Asqat Muxtor she'riyati o'ziga xoslikka ega va boshqa adiblar ijodidan tubdan farq qiladi. Adabiyotshunos olim, shoir, nosir, Ulug'bek Hamdan o'zlarining badiiy tafakkur tadriji nomli risolalarida Asqat Muxtor she'riyatiga chizgilar deb nomlangan bir maqola e'lon qiladilar va unda adibning fikrlariga ko'ra ijod ahli ikki xil turga bo'linadi. Ya'ni birinchisi bu xalqning ya'ni kitobxonlik saviyasini hisobga olib o'quvchini uni ilmiy darajasi uni darajasini, ya'ni bilimli, bilimsiz, o'qimagan omi xalq, shularni hisobga olib turib she'rlar yaratiladigan she'riyat. Ikkinchisi esa kitobxon, ya'ni o'quvchini holatini umuman hisobga olmasdan o'zini turgan pozitsiyasidan turib o'zini demak ichidan o'tkazayotgan tuyg'ularni noananaviylik bilan yaratadigan ijodkorlar toifasini ikkiga bo'ladilar, shoirlar toifasini. Va Asqat Muxtorni ham shu ikkinchi toifaga qo'shadilar. Qaysidir ma'noda bu chizgiga haqiqat bordek tuyuladi nazarimizda, chunki Asqat Muxtor asarlariga, she'rlariga murojaat qiladigan bo'lsak, bilamizki, u davrda barmoq va sarbast vaznlari juda ham urfga kirgan edi va barmoq vaznida turoqlar soni 6+5 yoki 3+6, ya'ni 9lik kabi shakllarga bo'lingan. Lekin Asqat Muxtor she'rlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, unda turoqlar demak soni teng emasligi, ya'ni vaznlar soni asarda ketma-ketligi buzilganini kuzatishimiz mumkin. Bu esa bevosita boyagi yuqorida ta'kidlanganimizdek, adib she'rlarini musiqiylikka ohangga solishdan ko'ra o'z ichidan o'tkazayotgan kechinmalarini kitobxonga yetkazib berishni
afzal biladi. Quyida adibni bir she'ridan misol keltirishimiz mumkin. Ya'ni bu she'r yillarim deb nomlangan she'rlari biringiz boqiysiz, biringiz balki puch, biringiz shodliksiz, biringiz o'kinch, biringiz baxtlisiz, biringiz baxtsiz, biringiz yarador o'lgansiz, vaqtsiz, o orqada qolgan mening yillarim. Ya'ni ijodkor bu she'ri bilan o'zini bosib o'tgan yillari, ya'ni yashash tarzlarini, qaysidir yillarni balki ma'nodor, qaysidir yillarini balki behudagi deymizmi, sarflangan yillar kabi demak toifalarga bo'ladilar. Va Asqat Muxtor she'riyatiga nazar tashlar ekanmiz, shoir she'riyatini 3 xil kategoriyaga bo'lib chiqish mumkin. Bulardan birinchisi syujetlik kategoriya, ya'ni ularni adib she'rlarini de birinchi o'rinda syujet o'z o'rnini egallaydi. Bu haqda Asqat Muxtor o'zining esdaliklariga shunaqa yozadiki, men ijod yo'lim davomida she'riyatda she'r qanaqa bitilishi, qanaqa yozilishi jihatidan ko'p narsalarni o'yladim va dastlab syujetli she'rlar yozilishi kerak degan fikr mening ongimda turdi, deya o'z fikrlarini bildiradilar va syujetlik she'r, masalan, pastda Navo deb nomlangan bir she'rlar ilova qiladi ijodkor va shu Navo deb nomlangan she'rda demak syujet yetakchilik qilganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, qamishdan nay qildi cho'pon, yetim, yolg'iz. Nay navosi yangrar yiroq-yiroqda. Shundan beri har tong ko'za tutgan qiz keladigan bo'ldi buloqqa. Ko'p asrlar o'tdi, nuradi xarsanglar. Endi yo'q albatta dunyoda cho'pon. Nay ham chirib ketdi, navo esa yangrar va qiz hanuz kelar buloqqa har tong. Demak, bu har xil xalqlar adabiyotida uchraydigan bir hikoya tarzida odatga aylanib qolgan syujetlardan biriga misol bo'lishi mumkin. Va adib ikkinchi adibning ikkinchi she'riy kategoriyasi, ya'ni bu oniy lahzada adibga kelgan fikr, ya'ni uni oniy lahzada tuygan tuyg'usi. Masalan, eslab yoshligimni she'r ilhomchisin, uyda o'tirardim xayolchan biroq. Derazamni chertdi yomg'ir tomchisi, yer ko'kni titratdi momo qaldiroq. Hovlida bolalar sho'x qichqirardi, nay kamalak shoyi, palak chiq, meni go'yo yoshlik chaqirardi, meni chorlar yangrardi qo'shiq. Men bosh yalang chiqdim shoshilib, buning issiq kaftin sezardi yelkam. Xotirada emas ekan yoshlik, yoshlik shu hayotning o'zida ekan. Demak, adib uyda o'tirgan paytda derazasiga demak tomchilab urilgan yomg'irni tuyib, unda yugurib chiqish jarayonida o'sha paytda o'zida bolaga aylanganligi va aynan shu holatni she'rga, demak, qog'ozga tushirganligini ko'rishimiz mumkin. Bu, demak, adibning ikkinchi she'riy kategoriyalari edi. Demak, adibning she'rlarining uchinchi guruhi bu qaysi? Bunda she'riyatda fikrga asoslanadi. Ya'ni ijodkor o'z she'rida bir fikrni o'quvchiga singdirmoqchi bo'ladi. Masalan, insonning ma'nosi o'zgardi. Olamning joziba qonuni yangilib, qo'shnilar umrini qisqartar darding, baxting ham birovning baxtiga bog'liq. Har bir aza qisman mening azam. Kimniki deb so'rab bo'lmaydi. Yolg'iz yashamaydi dunyoda odam, o'lsa ham bir o'zi o'lmaydi. Demak, bu biz ko'rishimiz mumkin, inson tabiatning bir qismi degan aksiomaga juda ham mos keladi va bunda adib o'z fikrini o'quvchiga yetkazmoqchi bo'ladi. Demak, adibning she'rlarini yana bir oniy guruhlash mumkin, ya'ni qanaqa? 3 ta guruhdan tashqari adibning oniy lahzada tuygan tuyg'usi va yana qandaydir bir fikrni o'quvchiga yetkazmoqchi bo'lgan, ya'ni qorishiq bir ijod mahsullari ham dunyoga kelgan. Masalan, adibning Hamid Olimjonga deb nomlangan she'rida ertalabdan butun ruhim siniq, osmonda quyosh ham bir zum kulmadi, yurak siqiladi ammo ertasiga o'rik oppoq bo'lib gulladi. Esimda yosh edim sevgan qizim ketdi, ko'z o'ngimda qaddi gulgun ko'ylagi, bosh egib yurardim bir kuni yana o'rik oppoq bo'lib gulladi. Bari o'tar ekan biz ham o'tarmiz, hech kim osmonga ustun bo'lmaydi, o'shanda ham g'ussalarni yengib o'rik oppoq bo'lib gullaydi.
Demak, bunda oniy bir lahzada adibning tuyg'ulari, tuygan tuyg'usi va qandaydir asarda o'z fikrini singdirish kabi g'oyalarni ko'rishimiz mumkin. Asqat Muxtor o'z ijodiyoti davomida o'xshatishlarni, jonlantirishlarni, she'riy topilmalarni birovga o'xshamagan holda topgan ijodkorlar sarasiga kiritishimiz mumkin. Masalan, Asqat Muxtorning yomg'irdan so'ng momaqaldiroq uzoq uzoqlarga ketdi dumalab degan ikki qatorlik demak she'ridan bir parcha o'qishimiz mumkin va bundagi adibning demak o'sha momaqaldiroqning gumburlashi va uni sekin ohangining pasayib ketish holatini demak kamalakning dumalab ketish holatiga o'xshatganligini ko'rishimiz mumkin. Yana undan tashqari dovul turib shamim o'chsa mayli chaqmoq yorug'ida yozaman. Ya'ni ba'zi bir o'zbek she'riyatida shunaqa ijodkorlar borki, demak, ular o'z faoliyatlari davomida she'r, demak, asarlar yozish jarayonida nimalarnidir isbotlashga, nimalargadir nidir o'quvchiga yetkazishga va nimalarnidir kashf qilganliklarini ishontirishga o'quvchini undashadi. Lekin Asqat Muxtorning mazkur satrlarida demak, shoirning hayoti bu bitta chaqmoq gumburlab o'chishi bilan, ya'ni o'sha bir necha soniyalik daqiqada o'tib ketishini va bu daqiqalar ichida demak, shoir unchalik ham ko'p maqsadiga yetolmasligi mumkinligini demak, izohlaydi. Va Asqat Muxtor xulosa o'rnida shuni aytish mumkinki, u o'z she'rlarini, o'z yaratgan asarlarini demak kelajak avlodga qoldirayotgan paytida u aytadiki, mening balki bu hayotda hech narsa qilmagandirman, balki hech qanday bir maqsadga erishmagandirman, bu hayotda mendan hech narsa qolmayapti, ya'niki mendan asar ham qandaydir bir topilma ham qolmayapti, lekin bu hayotda qoladigani faqatgina mening ko'zimdir. Agar asarlarimni o'qiyotgan paytda o'quvchilar mening ko'zim bilan qarashsa, bu hayotda faqatgina mening ikkita ko'zim mavjud, ikkita ko'zim qoladi mendan keyin degan fikrlarni bayon etadi va quyidagi she'rida bu narsani demak chizgilar orqali beradi adib. Sendan bo'lak hech kim hisob qilolmas dunyodagi gunoh savobing. Qutsiz savollarga qutsiz javobim o'lganimda mendan hech narsa qolmas. Jonzotlarga o'tmas mening ruhim, unib chiqmas mendan o't-o'tloq. Nima hojat jon qolar deb muqim, har xil cho'pchak bilan o'zini ovutmoq. Ammo ko'zim, ko'zim qolar faqat. Ko'zim yonar, misli mangu alanga. She'rlarimni o'qiganlar shoyat mening ko'zim bilan boqar olamga. Kabi misralarda demak adib ijodini ga o'quvchilar tomonidan faqatgina baho berilishi mumkinligini, ya'ni adibning she'rlarini o'quvchi kitobxon o'qigan paytda adibning ko'zlari orqali o'qishi va mana shu adibning ko'zi o'zidan keyin ham butun umr mobaynida yashab qolishi mumkinligi haqidagi fikrlarni ilgari suradi. O'tkir Hoshimov 1941-yilda Toshkentda ishchi oilasiga dunyoga keladi. Shundan so'ng adib 1959-64-yillarda Toshkent davlat dorilfununining, ya'ni hozirgi O'zbekiston Milliy universitetining jurnalistika fakultetiga o'qishga kiradi. Adib 1966-yildan boshlab Toshkent Ro'znomasi muharririyatida bo'lim mudiri lavozimida, keyinchalik esa G'ofur G'ulom nomidagi adabiyot va san'at nashriyotida bosh muharrir lavozimida ishlaydi. O'tkir Hoshimov bir necha yillar davomida Sharq yulduzi jurnalining ham bosh muharrirlari lavozimida ishlaydi. Adib dastlab o'z faoliyatini o'chiriklar yozishdan boshlaydi va 1962-yilda adibning Po'lat chavandoz nomli o'chiriklar to'plami dunyo yuzini ko'radi. Shundan so'ng adib Cho'l havosi, Odamlar nima derkin, Shamol esaveradi, Bahor qaytmaydi, Qalbingga quloq sol, Uzun kechalar, Nimadir bo'ldi, Quyosh tarozisi, Dunyoning ishlari kabi hikoya va qissalar to'plamlarini yaratadi. Va 1979-yilda Nur borki soya bor, 1986-yilda esa Ikki eshik orasi kabi romanlari dunyo yuzini ko'radi. Keyinchalik esa adibning Uyqudagi tushlar romani ham o'quvchilar tomonidan iliq kutib olinadi.
Adibning bir necha davlatlarda, bir necha davlatlar sahnalarida to'ylar muborak, sizdan ugina bizdan buguni kabi pyesalari sahnalashtiriladi va u, demak, teatr ixlosmandlari tomonidan juda iliq kutib olinadi. O'tkir Hoshimov, Ernest Hemingway, Simonov, Kuprin, Bergl singari yozuvchilarning asarlarini o'zbek tiliga tarjima qiladi va tarjimashunoslik sohasida ham, demak, ijodkor sifatida o'z o'rnini qoldiradi. O'tkir Hoshimovning dunyoning ishlari qissasi uchun adibga 1991 yilda Oybek nomidagi davlat mukofoti beriladi va 1982 yilda Eski eshik romani uchun esa adib Hamza nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlanadi.